Amirobod avtosaloni aziz obunachilari, assalomu alaykum. Sağmısınlar, amanmısınlar. Bugün Əmirabad avtosalonda xudo xalasa sizlərə maşınlarımızın общий обзор etib ötəmiz. Həməsini danışdırıb, narx navalarını arzanlatqan halda bugün dostlar cümə günü həmmənizi cümə əyyamlarınız bilan başlagan günləriniz xeyirli, bərəkətli olsun. Xudo xalasa videolarımızı başladık. Spark maşınımız 2011 ishlab chiqilgan dostlar. E'tibor berasizlar. Bir krelda краска si bor, boshqa hamma yer родной, metan gazlar, 4 balon toza, ikkinchi pozitsiya konditsionerlar ham bor. Sparkimiz dostlar 58 deb tushirib qo'yib edik, 57 million. Naq, bank, barter hammasi bor dostlar. Cobaltimiz 2015 yilda ishlab chiqilgan, 4 balon toza, metan gazlari bor. Пятно bor краска lari ver berinde bemalol ustalarga ko'zib tekshirtirib olaversa, narxi do'stlar 94 million. Ustida kelib savdolashib beramiz. Bank, barter hamma variantlarimizdan bor. Gentra mashinamiz do'stlar 2017 yilda ishlab chiqilgan. Avtomat коробка, lyukli o'zini заводской diskalarida turibdi. Leon чехол bo'lib hamma narsasi bor, metan gazlari bor do'stlar. Yurgan masofalar 127 ming kilometr yurib turibdi. Do'stlar, mashinamizning narxi 118 million deb chiqarib qo'yib edik, 116 million yana 4 balon, akkumulyator hamma narsasi toza. Bemalol bank, barter hamma variantlardan bor. Profilda nomerlarimizni qoldiramiz, telefon etib so'rab olishlaringiz mumkin ma'lumotlar mashinamiz do'stlar. Nexia 2 mashinamiz do'stlar 2015 yil ishlab chiqilgan, 1.6 lyuks konditsioner. Краски krelinda bor, arka krelindan bor. Boshqa yerlarni ustalarga bemalol ko'zib tekshirtirib olaversa do'stlar. Lyuks konditsioner, metan gazlari bor, 4 balon toza. Mashinamizni narxi do'stlar 52 million. Yani 55 million deb tashlab qo'yib edik. Bugun скидка tushiramiz hamma mashinamiz. 52 million yine Nexia 2 ajoyib состояние. Do'stlar, navbatdagi mashinamiz Lacetti mashinamiz 2010 yil ishlab chiqilgan, 1.8 motor, ajoyib состояние, 4 balon toza, metan gazlari bor. Краска lari zanglari ishlangan do'stlar. Mashinamiz 68 million narxi qaytib qo'yib edik. 66 million do'stlar. Bemalol ustalarga kelib tekshirtirib, краска larni ko'rsatib olishlaringiz mumkin do'stlar. Matiz mashinamiz 2011 yil ishlab chiqilgan, простой variantda, ajoyib состояние, zanglari ishlangan, 4 balon toza, metan gazlari bor. 35 million aytib turib edik, 33 million do'stlar mashinamiz narxi. Damazimiz, Damaz non topar xo'jalik bab mashina do'stlar. 2019 yil ishlab chiqilgan, passajir taraf. Yine shu bir eshikni краска si bor, boshqa hamma yer родной, 200 ming kilometr yurib turibdi. Motor satonlarida 1000 so'mlik ham расход i yo'q do'stlar. 52 million deb qo'yib edik do'stlar, 50 ham deyman, 49 million naqd pul olsa bitadi do'stlar mashinamiz. Damazimiz tayyor mashina. Do'stlar, aytib o'tgan mashinalarimizni bemalol hammasini ustalaringizga olib kelib tekshirtirib ko'rsatib olaversa, motorlarida, ходовой larida ishi yo'q, расход yo'q, 1000 so'mlik ham do'stlar. Keyingi mashinamiz Hyundai mashinamiz bo'ladi. 99 ishlab chiqilgan, 4 balon tortadi, внедорожник. Mashinamiz do'stlar saralki motorda, 4 4likmi o'zini saralki motorida turibdi. Ajoyib состояние da. Короче, охотник, ne брат lar bo'ladigan bo'lsa, ana mashina. Именно shularga ketadi yana. Раздатки lari bor, ishlab turibdi, monitorlar bor. Salonlar ajoyib, yurishlari dim чёткий mashina. Mashinamiz narxi do'stlar 65 million edi, 62 million deb qo'ydik yana. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa kelib bemalol ko'rib tekshirtirib olsa, dokumentlarida muammolari yo'q. Bemalol ko'rib olsangiz bo'ladi. Bu Matizimiz do'stlar 2013 yil ishlab chiqilgan. Mashina чёткий состояние da, metan gazlari bor. Motor satorida 1000 so'mlik ham расход i yo'q. Bir kreli bilan zanglar ishlangan. Boshqa hamma yer родной mashina do'stlar. Чёткий состояние da. Mashinamiz narxi do'stlar bo'lishi 35 million. Kimga qiziq bo'lsa kelasizlar, bank, barter любой variantni ishlab beramiz, xudo xohlasa do'stlar. Keyingi mashinamiz do'stlar Nexia 2 mashinamiz bo'ladi. So'ng tramblyor 2009 yil ishlab chiqilgan. Verberda ozgina расход i bor. Ustalar ham to'g'ri keladi, foydalanuvchilar ham. Narxi do'stlar 36 million. 2009 yil so'ng tramblyor mashinamiz 36 million. Kimga qiziq bo'lsa bemalol kelaversin. Tico mashinamiz do'stlar. 2004 Tico'ni eng oxiri, do'stlar. 2004 dan keyin Tico chiqqan emas. Tico'ni eng oxiri, yani 2004 yil. Mashina ajoyib состояние da, motorlarida расход yo'q. Bir yon tarafini mazi краска si bor, lekin hamma yeri 100% контачка da turibdi mashinamiz, do'stlar. Kapotidan краска si bor. Mashinani sizga olib haz etib haydashingiz uchun naqd 12 million so'mga beramiz, do'stlar. Balonlar o'rta, ajoyib состояние da. Matiz mashinamiz, do'stlar. 2004 ishlab chiqilgan Matizimiz, do'stlar. 4 balon toza, ajoyib состояние da, краска lari bor. Mashinani bemalol контачка larini ustalarga o'zlari uchun ko'rsatib tekshirtirib olasiz. Mashinamizni, do'stlar, benzinda turibdi. Narxi bitadan yeri oxiri taqalgani 21 million, do'stlar. Ajoyib состояние da. Do'stlar, keyingi mashinamiz заводской limon цвет da Matiz bo'ladi. 2010 ishlab chiqilgan. Простой variantda, 4 balon toza, metan gazlari bor. Mashinaning расход i yo'q. Texnik zanglarni shunday ishlatib bersangiz bo'ldi. Motor taraf, boshqa ham mavzu. Metan gazlari, e'tibor berasiz, 2024 da qo'yilgan, do'stlar. Shunga deyin metan qo'yilgan emas mashina, metan propan ko'rgan emas. Где-то 190 mingmi, shunday yurib turibdi. Пробег lar ham halol, ходовой lar ham zo'r, do'stlar. Bu mashinani siz olib haz etib haydashlaringiz uchun, do'stlar, naqd pul bo'ladigan bo'lsa 28 million so'mga beraman. Kelaverasizlar, bank partner, farqi yo'q, gaplashamiz har tarafi. Keyingi mashinamiz Matiz bo'ladi. 2017 yil ishlab chiqilgan, do'stlar. Bilasiz, Matiz родной ni topishingiz qiyin. Mashin 100% родной. Bemalol ustalaringizni akkab ko'rsatib tekshirtirib olishlaringiz mumkin. 4 balon toza, metan gazlari bor. Tiqqatgan краска si yo'q mashina, do'stlar. Mashinamiz 124 ming yurib turibdi, do'stlar. E'tibor berasizlar. Kim olaman Matiz demay haz etib bidon bo'lsa, shu Matizni olsangizlar haz etib haydaysiz. Do'stlar, mashinamiz 124 ming yurib turibdi, aytib o'tdim, metan gazlari bor. Ajoyib состояние da, 50 million aytib turib edik. Bugun juma kuni munosabati bilan, do'stlar, mashinamizni naqd pula 47 million bo'lsa berib beramiz. Kelaversa, do'stlar, keyingi mashinamiz Nexia 1 bo'ladi. 98 ishlab chiqilgan, do'stlar. Nexia'miz ana 4 balon toza, metan gazlari bor, lekin dokumentida yo'q. Son трамблёр motor, do'stlar. Mercedes qo'yilgan. Ajoyib состояние. Mercedes qo'yilgan. Do'stlar, mashinamizni olib siz haz etib haydashlaringiz uchun ma'qul 30 million so'mga qo'yib beramiz yana bugun. Bemalol Amirobod avtosavdoga kelaverasizlar, mashinalarimiz ko'p, do'stlar, xizmatdamiz. Kim obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna bo'lmay ko'rib o'tirgan bo'lsangiz, подписка, obuna tugmasini bosib qo'yinglar, layklarni bosib qo'yinglar, do'stlar, qo'llab-quvvatlab kanalimizni. Xudo xohlasa, sizlarga manfaatli bo'ladigan, sizlar uchun foydali, arzon, sizlar uchun mashinalarni chiqarishda davom etamiz, do'stlar. Biz xizmatdamiz. Amirobod avtosavdo kelaverasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, do'stlar. Mashinalaringiz bo'lsa sotiladigan, любой markadagi Matizdan boshlab aytaverasizlar, любой mashinani naqd pulga sotib olamiz. Agar biza so'raydigan bo'lsangizlar, устроить qilmasa, sotib ham beramiz, do'stlar. Hech qanday muammosi yo'q. YouTube kanallarimizda profilimizga bosasiz, ustidan nomerlarimiz turibdi. Instagram kanallarimizda ham nomerlarimiz bor. 24/7 ishlab turibdi. Javob beramiz, do'stlar. Bemalol telefon etib, bog'lanib kelishlaringiz mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, do'stlar, xizmatdamiz.